Azam Xo'ja Sulaymonov degan birodarimiz. Namozda Zam surada bir sura o'qiladimi yoki Qur'ondan oyat o'qiladimi dedilar. Namozda eng kamida qisqa suralardan 3 oyat miqdorigacha sura o'qiladi. Yoki uzun oyatlardan 1 oyat o'qiladi eng kamida. Masalan, qisqa suralar, qisqa oyatlardan 3 oyat miqdoridagi sura, masalan, Kavsar surasi. Kavsar surasi qisqa oyatlardan 3 ta oyat. Bitta sura, Zam sura qilsangiz kamida shuni qilish kerak. Endi uzun oyatlardan bo'lsa, masalan, Oyatal Kursi. Oyatal Kursi uzun oyatlar jumlasiga kiradi. Oyatal Kursini uzun oyatlar jumlasida Zam sura qilsangiz ham bo'ladi. Bular eng kamida. Ko'pi holatga qarab, sharoitga qarab bo'laveradi. يا رب العباد وانتشت روحي